Jahon sport maydonlarida yurtimiz sportchilarini qo'lga kiritayotgan yutuqlarida davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan shart-sharoitlar, moddiy va ma'naviy qo'llovning ahamiyati beqiyos. Mamlakatimizda shunday chempionlar borki, sport karyerasini rivojlantirayotgan vaqtda tasodif tufaylimi yoki maqsad sari erishib, ichki ishlar organi xodimlari safiga qo'shiladilar. İçki İşler Vazirliği Cemaat Xavfsizliği Departamenti bugünkü kahraman layihasining navbatdagi sonida 5 karra O'zbekiston chempioni, 4 karra Osiyo chempioni va yaqin kunlarda jiu-jitsu sport turi bo'yicha Qozog'iston davlatining Almaty shahrida faxriy birinchi o'rin sohibi Isamov Firdavs bilan tanishamiz. Va barcha professional sportchilar kabi bizning chempion ham o'z tongini sport mashg'ulotlari bilan boshlagan. Birgalikda kuzatamiz. Beş altı yaşlı gibimden şu sambo sporlarına borganman. Ben bir özüm iki kişi bilen kalıp gittim. Şimdi ulamanga karşılığı köşatıştı. Her bir kodum bilen alakıda gaplaşıp, bunu karakterine karar aytıp tamam. Emelyan Kolar, yani Habib Nurmagomedovlar. Psikiatrop moddalar bilan shug'ullanadigan fuqarolar, jinoyatchilarni ushladik. Har bir ichki ishlar xodimining birinchi vazifasi jamoat tartibini saqlash va jamoat xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Patrul post xizmati saf bo'linmalari esa ko'cha va jamoat joylarida jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Patrul post xizmati saf bo'linmalarining faoliyatini tashkil etish köçeler ve başka cemaat joylarda, postlar ve patrollik yönelişlerde sodir etilgen cinayetler ve başka hukukbuzarliklerinin kelip çıkışı, sebeplerini ve şaroitlerini anıklaş ve onlarını bartaraf etiş büyüce kompleks çora tadbirlerini işlep çıkamız. Sport, irodalik, sabırligini, çidamliligini ben şu yol bilen menge yordam verim. Sport bilen şoğullan geldim, şu işim devamlayam menge yordam verim. Men mesela her bir kodum bilen şu sportga qanday tarbiya olgan bo'lsam, mesela chidamlilik ve irodalikni ulagan yo'riqnomaga o'tib, har biri bilan aloqada gaplashib, uning xarakteriga qarab aytib beraman. Oldin boshqa xizmatlarda ham ishlab kelganman, turli-turli xizmatlarda, ichki ishlar idoralarida 2011-yildan boshlangan bo'lsam, turli-turli xizmatlarda ishlab kelyapman. Hozirda shu jamoat xavfsizligi departamenti jamoat tartibini saqlash xizmati xodimiman. Ota-onamiz shu kecha kunduz duo qilib turadi, shu faxrlanadi, shu vatanga xizmat qildi. Turmush o'rtog'im endi uyda, shu bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanadi, farzandlarim ham faxrlanadi. Ma'lum bir tumanda hozir ish jarayonlar olib borar ekansiz. Demak, nazorat qilish vaqti ekanda. Shunday bo'ladi. Bo'ldi, qani ketdik. Beş altı yaşlılığımdan şu sambo sporlarına borganman. Dadamdan sambo sporlarından murabbiyler. Birinci mertemanın sportçusunda özler bilen sporzallarına borganlarken ben altı yaşta borganman. Üçende şu bollayım, trenerofka kılıp durganını görüp benim kızım çıkıp etkenman. Gel olursun. Çünkü şundan ki her gün şu bulan boradigen borganman. Şu bulan bana kızı kış payda borgan sambo sporlarına. Şu bulan katta spor getirdim. Otakasib o'g'illarim bor, dzyudoga boryaptilar. Endi ular ham havas qildi o'zgacha. Shu men boraman, meni sportga qo'ying. O'rtoqlari borarkan maktabda, shular bilan birga chiqyapti dzyudoga qo'yganimizda.
bir dargohun piri bo'ldi, spor zalini ham piri bo'ladi-da. Bir sportsmen birinchi navbatda halol pokiza bo'lishi kerak. Toza ozoda yurishi kerak. Musobaqaga chiqishdan oldin birinchi odam shu trenirovka qilishi kerak. Shu boshidan boshlasak, birdaniga musobaqa chiqmaydi. Birinchi kurash tutishni o'rgandik, keyin musobaqa chiqaradim. Sportchi hayajon bo'ladi. Chempion bo'lsa ham baribir endi yiqilishni xohlamaydi. Nechta jismoniy qila olasiz? Ko'p 50-60 ta. Kim ko'proq shug'ullangan, omadi kelsa shu aytganda raqibingiz bilan shu 1 minut, 5 sekund kurash boshladingizmi, uje o'z joyiga keladi organizm uje. Birinchi marta chiqayotgan bo'lsangiz, qanday kurashadi, zahmat tutishlarini, allamcha harakatlarini razvedka qilasiz. O'zingizni yaxshi ko'rgan pulingiz bilan endi yutishga harakat qilasiz. Shuncha trenirovka qilib, uni nigohidan ko'rsangiz, u sportsmen emasdi. Charchab qolmadingizmi? Yo'q, charchashlar yo'q. 2 soat ham ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi. Naparnikingizdan kurash sportiga qatnashadigan bir sportchi ekanlar-da. U ham master sportchi. Kurash tasdan o'ynamasdi. Ham kurash, ham og'ritish, voleybol bor, udishayshi bor, bug'ish usullari bor, urush usullari bor stoykada. Ko'pincha bug'ganman sabermilan. Men tez turadim. Сразу turg'izadi, suyalar, urib, to'xtir. Kimono bilan bug'ish bor, qo'l bilan bug'ish bor. Kel uch xil bug'ishlar bor. Har bir davlat o'zini sportini o'zini tanitish uchun chiqaradi, masalan, O'zbekistonda milliy kurash. Yaponiyaniki dzyudo bor, jiu-jitsu bor, brazilskiy jiu-jitsu ham bor. Sambo Rossiyani masalan tanitgan. Emelyankolar shu nimadan chiqqan. Habib Nurmagomedovlar, ular 2012 yil jahon chempionatiga borganimizda Belarusiya davlatida jang qilsam, o'sha yerda rasmiyda nimadir gostinitsada turib Osiyoni yutib borganman. Jahon chempionatiga borganman. Bu yaqinda Qozog'istonda bo'lib o'tgan, Almata shahrida bo'lib o'tdi Osiyo chempionati jiu-jitsudan. Jiu-jitsudan bo'lib o'tdi, o'shanda birinchi o'rinni oldim men 85 kg. Bu Osiyo chempioni bo'ldik. Aslida noyabrda Bakuda jahon chempionatiga yo'llanma oldim shu bilan birga. Albatta bu har bir sportchida bo'ladigan nima u holat shunaqa. Endi adrenalin pedestalda chiqqan paytingiz, himn yangrayotgan payt odam o'zi bilmagan holda ko'zidan yosh chiqib ketadi. Har bir sportchi ko'rinmi shu birinchi o'rinni olay, pedestalga chiqay, davlatimning bayrog'ini ko'taray deb orzu qiladi. Shug'ullanib yurgan paytlarim akalarim ichki ishlarga ishga kirib ketgan, o'shandan keyin men o'zimni shu sport bo'yicha o'qishga ham imtiyoz bilan kirib ketganman Buxoro davlat universitetiga. O'qishni tugatgandan keyin murabbiylik qilib, ham musobaqalarda kurashib yurgan paytimda menga taklif qilingan. Ichki ishlarga kirasanmi? Sportsmen bo'lishni o'ylayapti, o'zidan g'or bo'lyapti. O'zbekiston chempionlarini o'ylayapti. Men topshirganman shu 2011-yil. Siz respublika bo'yicha patrul post xizmati xodimlariga nisbatan faoliyatini yurituvchi xodim hisoblanasiz. Asosiy sizning vazifalaringiz. Patrul post saf bo'linmalarining shu xizmatni tashkil etish, jamoat tartibini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish, ommaviy tartibsizliklarga oldini olish bizning ishimiz. Bu tartibsizliklar qayerda sodir etilishi mumkin? Futbol stadionlarida, bozorlarda, konsertlarda jamoat tartibini saqlash va parolar bilan ishlaymiz. Xo'p, mana endi patrul post xizmati xodimlari, ular siz hozir ommaviy tartibsizlikni oldini olish haqida gapirdingiz, lekin ular kun davomida yurishadi, 24/7 deyiladi-ku. Shunday, shunday. Bizning ishimiz shu
üçga bo'lingan bo'lib 8 soatdan ishlasa agar jamoat joylarida ommaviy tadbirlardan qat'iy nazar kecha kunduz bizani xodimlarimiz ishlaydi ko'chalarda piyoda yuradi undan tashqari avtopatrullarimiz bor qo'riqlanadigan obyektlar bor ularni alohida atrofini aylanib asosiy xavfsizlik shu ko'chada jinoyat bo'lmasin shu jamoat tartibini saqlash deb bekorga aytilmagan shu Lekin bir xil tadbirlarda biz otlardagi patrul post xizmati xodimlarini ham ko'rishimiz mumkin. Avtopatrul kira olmaydigan joylarda otlar bilan kirib nima qiladi? Xizmatni olib boradi. Ommaviy tartib buzarliklarini oldini olish uchun. Lekin mototsiklda ham ko'rdik ularni. Mototsikllarda ham yuradi ko'cha-ko'yda. Belgilangan joyi bor. Har bitta shu avtopatrul o'zini yo'li bor. Piyoda yo'laklarda, parklarda masalan Moshina kira olmaydigan joyda piyodalar yuradi. Skuterlarda. Ularni joyi alohida. Xodimlarning xizmat vazifasi keng ekan, lekin shu tarzda xodimlar har bir sportchi bo'lish kerakmi sizga o'xshagan? Har bir sportchi bo'lishi shart emas, lekin albatta sport bilan shug'ullanishi kerak. Har bir xodim bizning ishimiz esa sport bilan bog'liq. Masalan, yuradi, faqat yuradi, yuguradi, shu jinoyatchi bo'lsa jinoyatchining orqasidan chopib ushlash kerak uni. Jinoyatni oldini olish kerak. O'zi uchun bari sport bilan shug'ullanish kerak. Jinoyatchiga qarshi birga bir qolishi mumkin. O'shanda o'zini himoya qilish kerak. Siz birga bir qolganmisiz? Menga bunday holatlar bo'lgan, menga yaqinda ham bo'lib qoldi. Tadbirga borganmiz. Shu xodimlar bilan, sheriklarimiz bilan, hamkasblarim bilan chiqib ketdik. Jinoyatchilar bizni payqab qolishi shunda. Necha kishi edi? Men bir o'zim 2 kishiga 2 kishi bilan qolib ketdim. Shunda ular menga qarshilik ko'rsatishdi. Shunga qaramasdan, endi hayot har bir kishining hayoti katta xavf ostida bo'ladi o'sha payt. O'sha payt sport bilan shug'ullanganligim menga qo'l keldi va ularni ushlashga men muvaffaq bo'ldim. Qaysi bir priyomingizni qo'lladingiz? Brasok qilib, yiqitdim. Brasok ham qildingizmi? Ular 2 kishi bo'ldi. Ular menga qarshilik yiqitib, qo'lini qayirib, narushka kurib, qo'l kishanini urib, nima? Necha sekund ketdi? Bu jarayonga. Ko'p emasdir. Bir ularni ko'z ochib yumgunicha siz ularni tez unday holatda tez harakat qilasiz. Bo'lmasa ular sizdan tezroq harakat qilib bo'lishi mumkin. Tez 10-15 sekundda uni ishni hal qilish kerak. Ushlash uchun sir bo'lmasa bu qaysi jinoyatni oldini oldingiz? Psixotrop moddalar bilan shug'ullanadigan jinoyatchilarni ushladik. Soatimiz chamasi kechki 8 bo'ldi, lekin sizning xizmat faoliyatingiz hali davom etyapti. Bizning xizmatimiz hali kun-kun davom etadi. Vatanimiz fuqarolari tinch, osoyishta, xavfsiz yashashlari uchun tunukus xizmatdamiz. Yurtimizda Firdavs Isamov kabi ham chempion, ham ichki ishlar organi xodimlari talaygida va ularga tilagimiz bir Yosh avlod qalbiga jahon arenalarida vatanimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'tarishdek oliy maqsad va vatan manfaatlari uchun kurashishdek olijanob g'oyalarni singdirishdagi sharafli burchingizda omad hamda zafarlar tilab qolamiz.